Trekker 2'ni saka diskasini olib qo'yganmiz bir dona. Avariya bo'lgan mashina bizga olib kelishdi. Ko'ramiz, xudo xolisi. Yo'q, bismillah. Mana. Red line deydimi? Mana o'sha diskim. Qiza joyini ko'ringlar, akalar. Mana diskimiz. Xudo xolisi olib qoldik. Tekshirib buni bo'ladi yo bo'lmaydi deb aytamiz. Endi navoda topilmasa bu diskadan. Topilmasa o'zini qilib yuborishimiz ham mumkin. Lekin ancha ahvoli. Qaranglar, kapalasi mana bo'lib qoldi, kapala. Yirtib yuborgan diskani. Prosto dahshat. Olib qoldik, xudo xolisa. Ko'ramiz buni. Kommentariyada fikringlar yozinglar. O'zini remont qilib berganimiz yaxshimi yoki bir dona yangi olib bostirib qo'yganimiz yaxshimi? Adashmasam bu diskadan serob bo'lsa kerak. Navoda sizlarda bo'lsa, tanishlaringlarda bo'lsa donali. Aloqaga chiqinglar. Avorishimiz mumkin. Xohlasanglar egasi bilan gaplashtirib qo'yamiz, o'zingizlar gaplashib, dagavor qila olasizlar. Saka diski remont bo'yicha pastdagi nomerlarga telefon qila olasiz. Obязательно kommentariyada fikringlar qoldiringlar. Remont qilaylikmi yo yangi olib bosaylik? Shu.